Yoshlikdagi uchrashuv boshqa ekan, hayot boshqa ekan, turmush boshqa ekan-da. 24 yoshimda men qaqshatqich hayot sinovlari kutib turgan ekan. Otam og'ir kasallikka uchradilar. Hech qancha o'tmay turmush o'rtog'im og'ir kasallikka duchor bo'ldilar. O'zimda ushalmagan orzularni farzandlarimda ushalishini juda ham xoladim. Men farzandlarimni shou-biznesga olib kirdim. Onalar kechirib ketaverarkan deb, ular xohlagan ishini qilaverarkan-da. Chegarani bilmas ekan. Takobirlashib borarkan. Man, faqat meniki bo'lish kerak, meni aytganim bo'lish kerak degan xulosaga kelib qolarkan. Yo'q. Ishonasizmi? Har bitta natijalarda men quvonchim ichimga sig'may, xursandchiligimda turmush o'rtog'imni tepalarga borib, men uddaladim deb yig'lardim. Ayolni ojizi, hissiyotga berilgan va albatta ko'ngilchan inson deb qabul qilinishi odatiy hol bo'lib qolgan. Lekin 29 yoshida beva qolib, yolg'iz o'zi farzandlarini oyoqqa qo'yib, ularni jamiyatga kerakli inson etib tarbiyalash mashaqqatini har kim ham tushunib yeta olmaydi. Keling, bular haqida qahramonimizning o'zidan eshitsak. Bilasizmi, bizning oilamiz shunaqa oila bo'lganki, otam, onam juda ham qattiqqo'l insonlar bo'lishgan. Bizani ortiqcha ko'chaga chiqarib shohlamasdilar. Ortiqcha to'y hashamlarga yubormasdilar. Hech ham esimdan chiqmaydi, opalarim turmushga chiqqanda meni hattoki to'yga yubormaganlar. Qiz bola narsaga nima bor deb aytganlar. Uyda o'tirdigan davrlar hali ham esimda turibdi. Onamlar bizani juda ham muddatdan oldin kelinlikka tayyor qilganlar. Biz 16 yoshda kelinlikka tayyor edik desam ham bo'ladi o'sha paytlarda. Chunki onam bizani ertalab 6 dan turg'izib, uyga ro'zg'orga ishga solib, har kuni ko'cha hovli vaholanki o'sha paytda hovlida yashagan bo'lsak, qanaqa ob-havo bo'lishidan qat'iy nazar ko'cha hovlilarni supurardik. Domga ko'chganimizdan keyin domda qo'ni-qo'shnilarimiz ham onamga hayron qolishardi-da vaqt kelsa. Shu podezda hamma etajda qizlar bo'lardi. Lekin shu podezni 1-etajdan 5-etajgacha supurish bizani zimmamizga tushgan edi. Ko'chalarigacha, tunnellarigacha, orqalarigacha, agarotlarigacha supurish nimagadir bizani zimmamizga yuklatilgan edi. Chunki hammani ham onasi meni onamga o'xshagan ona emasdi-da. Onamni, ota-onamni uylarda yashagan bo'lsa ham bir kelindek his qilgan ekanman, o'ylab qarasam o'zimmi-da. Shuning uchun bo'lsa kerak, kelin bo'lganimda men qiynalmadim. Qahramonimiz maktabda turli bellashuv va musobaqalarda qatnashib turardi. Ana shunday tadbirlarda Gulmira bo'lg'usi turmush o'rtog'ini ham uchratib qoladi. Men turmush o'rtog'imni o'sha KVNlarda ularning aql-zakovatini, ularning talantini, ularning iqtidorini ko'rib sevib qolgan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Bilimdon, savol-javoblarda hozir javobligi bilan bizani o'ziga yarasha nufuzi bo'lgan o'tkir sinfimizni yutib qo'yishidan juda qo'rqardik. Maktabni bitirib Gulmira tibbiyot texnikumida, Sunnat esa yuridik institutda o'qishni davom ettirdi. Maktab davridagi ahdu paymonga vafo qilib, 2 yosh turmush qurishdi. Turmushga chiqdim. Uchrashuv, yoshlikdagi uchrashuv boshqa ekan, hayot boshqa ekan, turmush boshqa ekan-da. Juda ham qattiq qo'l qaynona, qaynota qo'liga kelin bo'lib tushdim. Turmush o'rtog'im bitta o'g'il edilar-da. Kelin bo'lib tushdim-u, qaynonam shunaqa shart qo'ydilar menga. O'zi bitta kelinsiz, lekin 10 ta kelinga tatiydigan kelin bo'ling degan shartlari bor edi. Onamga ming rahmat deyman shu paytda. Onam bizani kelinlikka tarbiyalab, charxlab, toblab, keyin turmushga berganlarga xursand bo'lganman ichimda. Mani ko'ynimni nima xohlayotganimni, bu kelinni
kechasi necha soat uxladi ekan degan narsa ham qiziqtirgan emas-da. Ertalabki uyquga ham, kechqurungi uyquga ham hammasiga, hammasini babi o'sha davrda qaynona, qaynotalar boshqarardi. 18 yoshli kelinchak, hali bu bola, u o'qiyapti degan narsani tushunish ham xohlashmagan. Qahramonimiz 19 yoshida, qizlik 22 yoshida esa o'g'illi bo'ldi. U sekin-asta yangi hayotiga ko'nika boshladi. Kelinga ko'p mas'uliyat yuklangan katta ro'zg'orga ham ancha moslashib oldi. Lekin shu paytda Gulmiraning hayotida sinovli kunlar boshlandi. Kelinlik davridagi qiyinchiliklar ham holva bo'lib qoldi. 24 yoshimda men qahshatqich hayot sinovlari kutib turgan ekan. 24 yoshimda otam og'ir kasallikka uchradilar. Hech qancha o'tmay turmush o'rtog'im ketidan og'ir kasallikka duchor bo'ldilar. Turmush o'rtog'im hayoti uchun, otam hayoti uchun qo'rquv nimaligini unutdim. Men onaman. Farzandlarim uchun turmush o'rtog'imman. Hayotga qaytarishim kerak degan shiorim turardi oldinda. Yosh, kuchli otam meni boshimda soyabon bo'lib, meni boshimda panoh bo'lib. Menga keraklar, men otamni olib qolishim kerak deb otam uchun ham ertayu kech harakat qilardim. Turmush o'rtog'imni bir necha marta ko'milidan olib chiqqanman. U Allohimmi irodasi ekan. Chiqancha o'tmay otamdan ayrilib qoldim. Hayot oq-qora ko'rinardi ko'zimga. Tabiatan sho'x, shodon, qalbi san'atga oshno bo'lgan Gulmira yo'qotishlardan so'ng butunlay o'zgardi. U uchun hayot zerikarli edi. Mende san'atni sevuvchi, mende turmush o'rtog'iga har kuni raqs tushib beradigan kelin, har kuni qo'shiq etib hovli supuradigan kelin, san'atga mehr qo'yib televizorda yaxshi qo'shiq bo'lib qolsa, voy, mana shu qo'shiqni balon qiling, mana shu qo'shiqni o'ynab oling, men yaxshi ko'rgan qo'shiq aytyapti, men yaxshi ko'rgan san'atkor chiqyapti deb hamma narsani unutib, atrofi ham ko'rmay, qanaqa davlatning qo'shig'i bo'lishidan qat'iy nazar, men o'sha davlatning qo'shig'iga professional darajada raqs tushib beradigan kelinchak edim men. Lekin 5 yil men raqs tushishni unutdim. Qo'shiq aytishni ham unutdim. Men 5 yil kulish nimaligini unutdim. Aza ketidan aza ulandi. Bu yog'iga hayotim oq-qora bo'lib ko'rindi. Uyo, ko'zimga. Qahramonimiz 12 yillik hayotidagi uzilishlardan so'ng farzandlarining kelajagini o'ylab o'zida kuch topdi. U tushkun kayfiyatini o'qish va ish orqali yo'qotmoqchi bo'ldi. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga o'qishga kirdim. Iqtisodchi bo'lib shakllandim. Zargarlik buyumlari biznesini yo'lga qo'ydim. Ketidan o'quv markaz hamda modalar uyining rahbari bo'lib faoliyat ko'rsatdim. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining a'zosi bo'ldim. Gulmiraning san'atga ishtiyoqmandligi yoshlik chog'laridan boshlangan. Qahramonimiz shu bilan bog'liq bir voqeani aytib berdi. O'sha paytda bizni o'qishimizga kelib, o'quvchilar ichidan bitta o'zbek qizini va bitta rus millatiga mansub bo'lgan qizni tanlab olib chiqib, bizni tayyorlagan. Onamlardan zo'rg'a talab amallab ruxsat so'radim. O'shandagina men ozgina bo'lsa ham meni bir san'atga bo'lgan qiziqishim ushalganini his qilib o'zimni ozgina bo'lsa ham baxtli his qildim. Onamni Izabella Salomonovnani sa'y harakatlarini men o'shanda oqladim deb o'ylayman. Hammaga rejissyor kerak bo'lgan bo'lsa, menga u narsaga hojat yo'q edi. Men o'zim postanovka qilib raqsni o'zim sahnalashtirib, o'zim tanlab qo'shiqlarni o'zim so'zlarimni o'zim yozib, o'zim chiqqanman. Konkurs boshlandi. Konkursda jurilarning yarmi o'zbeklar, yarmi ruslar edi. Men o'shanda Izabella Salomonovnani yuzini yorug' qildim. Ikkinchi o'rinni egalladim.
birinchi o'rinni rus qizi egalladi. Lekin qarsaklar meniki bo'lgan edi. San'atning nonini yeyish qiyin deydilar. Shu tufayli ko'pchilik ota-onalar farzandlarini bu yo'ldan qaytarishadi. Qahramonimiz esa aksincha, ushalmagan orzularini o'z bolalarida ko'rishni istadi. Rasman, men san'atga bo'lgan mehrim quyosh ko'rmay o'tib ketayotganini his qilganim uchun o'zimda ushalmagan orzularni farzandlarimda ushalishini juda ham xoladim. Men farzandlarimni shou biznesga olib kirdim. Farzandlarimga o'zim prodyuserlik qildim. O'zim administratorlik, o'zim telexranitel, o'zim shofyor bo'lib, o'zim rahbar bo'lib farzandlarimni shu natijalarga olib chiqdim. Birinchi bo'lib kinostudiyaga 16 yoshida o'g'limni olib bordim. O'g'lim aktyor bo'lishini, Murod Rajabovlardek aktyor bo'lishini orzu qildim. Men o'g'limni kinostudiyaga olib borib, qizimni bo'lsa, kinostudiyada dizayner bo'lishini niyat qilgan edim. Lekin har doim ham o'ylagan narsam bo'lib chiqmas ekan-da. Lekin o'g'lim qolib, nimagadir bu rejissyor qizimni tanladi. Kinorejissyor Jahongir Ahmedov Gulmira opaning o'g'lini emas, qizini tanladi. Shahzoda bosh nabira bo'lganligi uchun Gulmira qaynona qaynotasidan yashirib, uni Omad filmida rol o'ynatdi. San'atga bo'lgan mehrim meni shunchalik tavakkal qilishga undadiki, men orqamda turgan kuchli qaynona qaynotamdan nimadakki eshitishimni bilsam, lekin shunga jur'at qildim. Men birgina yakka yagona kelinman. Qizim yakka yagona qiz navarada bu xonadonda. Men nima bo'lishini bilardim, lekin jur'at qildim. O'zimda kuch topdim. Qizimni kinoda o'ynashiga Omad filmiga bo'lgan taklifga men o'ylab ham o'tirmay rozi bo'ldim. Keyin o'qib chiqsam, qizim xarakteri yozilgan. O'sha o'zim gapirib bergan yigitlardan kelgan gullarni axlatchilikka tashlashib, axlatchilikda quritgani. O'sha xarakter kinoda yozib qo'yilibdi-da. Keyin o'sha kinoga azgina mehrim oshdi, o'sha obrazga mehrim oshdi. Kelib qizim o'sha rolni o'yna olishga ko'zim yetdi-da. Mayli dedim. Qizim yonib turibdi-da bu yerda o'zi ham. Mayli dedim. Oyim bilan dodinga bildirmaymiz. Mayli, bitta shu filmda o'ynaysan, mayli, bitta shu filmda dedim. Rozi bo'ldim. Kichkina rollardan boshlab kinoga kirib ketib qolganimiz o'zimiz ham bilmay qoldik. Shahzodani elga tanitgan Tundan tonggacha filmining kastingi ham osonlikcha o'tmagan. Jahongir Ahmedov yana ssenariy yozdim deb Gireynyalikka taklif qilibdi bir payt qarasam. Keyin qanaqa rol desam, u rol kelin chak rol ekan, homilador rol ekan. Yo, men bu rolga qarshi bo'ldim. Qaynona qaynotam bu narsaga qattiq ranjishidan juda ham qo'rqdim-da. Men yo deb rozi bo'lmadim avvaliga. Qizim bu yerda kasallikda o'sha kuni ismalab yotuvdi, mazasi yo'q edi. Ish qilishgan madori bo'lmayotgan qizim bu taklifni, bu qo'ng'iroqni eshitib qolib, bir pasta qattandir jon kirib, bir pasta tirilib, bir pasta tuzalib qolib, boramiz kinostudiyaga, boraylik, opa bitta ko'ringlar oldin, ssenariyni bitta ko'ringlar, mayli yoqmasa ham bitta ssenariyni olib ketinglar deb aytishsa, mayli o'sha ssenariyni olib ketib, bitta o'qib chiqinglar, hech bo'lmasa deb meni sekin-sekin meni ko'ndirdi-da. Keyin, "Sen kasallik deding-ku hozir" dedim. Hozir o'laman deb yotuvding-ku, kasallik ismalab yotuvding-ku dedim. Bir pasta yolg'ondan ekan-da kasalliging, bir pasta soppa-sop bo'lib qolding desam, "Yo'q, u unga kuchi g'ayrat, bu taklif bu soppa-sop qilib tuzatib qo'ydi, ishonasizmi? G'oyibdan haloldan soppa-sop bo'ldi, qoldi bu qiz." Kiyinib tayyor bo'lib askarday turibdi oldimda, mendan oldi. Kastingning javobi chiqishi Shahzoda uchun ancha hayajonli bo'ldi. Ssenariyni borib o'qigandan keyin qarasak, ssenariy yoqib qolsa bo'ladimi? Menga ham, qizimga ham shunday ssenariy yoqdi, kuchli komediya. Doskada ilib qo'yilgan aktyorlar ansamblini ko'rib, yana ham
Яна ям қызықш үйғанды, қызымды ям, мәнді ям, ұшы киноге бұген мехір, қызықш ем үйғаны барды де. Яна ойым білен дөденге білдірмейміз де, кей яна бітті киноны ойнап қойсек, ойнап қойымыз де әдедім қызымге. Кастинг кетіп атуды, осымыз ем еудіп тұрмыз, лекен ұты кастинг кетіп атуды. Кастингді 15-ті қыз көріліп атқан екен, ақырда 8-ті қыз қапты. Осы 8-ті қызлар ішіде күчілі-күчілі, профессионал қызлар, рейтинг баланд қызлар, видеопроба қылып атқан екен. Осы 8-ті қыздан кейін қарасам, яна ешті бамызы хабар кеп атты, 2-ті қыз қалды деген хабар кеп атты. О, 2-ті қыздан біттасы Севінч Мөмінова білен. Мәні қызым Шақсауда қапты. Шақсауда дедім. Анық етімен Севінч Мөмінова қалады дедім. Үтәді дедім. Чүнкі саундтрекі, Севінч Мөмінованың саундтрекі бар, оның қошқылары бар. Оның саундтрекі дәнен пайдаланшады де, Севінч Мөмінова қалады дедім. Әбәрге күтіп тұрдейік, қанен ма болар кендіп, бір пайып Шақсауда шошып кетіп атты. Олау де о, шошып кетіп атты. Қолары ішіліп кетіп атты. Шонада ем, оқу марказы да ішханада отырма кабинетімге кіріп алады де, қызым қолларым мынақ ішіліп кетіп тұрады. Тұрған жайда, өзін өз, хаяжанна. Жауап күтіп атты де, оттан, жауап күтіп атты, ішіліп кетіп тұрады. Мен ішіліп алман, телефонды гәпләшіп алман, ішіліп алқып алман, клиент білен гәпләшіп алман, вақыт келсе оқушылар білен гәпләшіп алман, оның қолы тепемде тұрып тұрады, машинаға ішіліп тұрады. Қолға қарап бақ етіп ұрама. Ішіліп алмаймын мен, чүнки оны қымырлап тұрушы мені әсабымға тиіп атты де. Неге машинаға ішіліп тұрып тұрады, мен оның қолға қарап бақ етіп ұрама. Жұма тұрдым. Мен ішіліп алмаймын мен деп. Қолын тоқтатады, аяғы ішіліп кетіп тұрады. Аяғын бітіп тепемін. Мен ішіліп алмаймын, адамдардың алдымда отырушың жоқмайды менге деп тамбих беруремін де оңға. Бұны мақлы ішіліп кетіп атты өзі. Деді, о қолын тоқтатса, бұл қол ішіліп кетіп тұрады. Мен шынақ шарайтылы дақап кетті қызым. Ақырғы 2-ті қыз қолышкен екен, білсем, ұшы 2-ті қыз өтіш керек екен, ұшы ақырғы жайдан, ақырғы видеопробасынан. Ұшы ақырғы видеопробаны көрвәлі елейді іште, яны абардым қызымды кентіріп. Бардым, барсам, 2-ті қыз қолышыпты, Севінч Мөмінова білен Шақсауда қолышыпты. Ті Шақсауданы бір еркеленіп, ойна бередіген жай яқып қалды шекілейді. Немаге мәні қолан бейчәсіз? Эй, жим, ұчыр, ұвылама. Ұчыр, өзі, ұчыр, мәні қолан, ұвылама. Болы, болы, мәні, мәні, қара, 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 зылан, зылан, қола, қола, мәні, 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 қазылаштым, зылан, бекіт қой едім, де? Ал, ал, мәні қолан, қолан, іч, жим, ұчыр, өзі, ал, ал, іч, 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 іч. Ana, ana kola. Ah, ah. Al, al, al. İç, iç, iç. Al. Voldu. Voldu mu? Şu filmge Şahzada tasdıklandı de. Kütülmegen de, gayipten, halaliden Şahzada'nı baş kahraman kılıp Cihangir Ahmetov tasdıktan utkızdılar. İkinci film hakkında ham Şahzada'nın baba ve buğusu gaitilmadı. Xo'sh, keyinchalik ular bu holatga qanday munosabat bildirishdi ekan? Qaynona qaynatamga biza ateliyada zakazimiz ko'payib ketdi. Bu chunki bu filmlar hammasi kechqurun kechasiga qurilgan filmlar edi-da, o'zingiz o'ylang. Bu filmlar hammasi faqat yozib berishyapti, hammasi kechqurun olinar ekan. Bir tomondan ishimizga yaxshi foyda beryapti. Kunduzi ishda bo'lamiz, kechqurun syomkada bo'lamiz. Syomka kechqurun. Үйге нема дейміз, кечқұрынғы сүйімкілің сәне берейлі бізе кетсік, кечқұрынғы сүйімкі бір хафтыдан ашуатты, оны қысапла бер шуатты бізеге күнләріні. Енді бітті елі барды дек. Бізі ателеді заказларымызы көпайып кетті, заказ көлгіромиямызы дедік. Айсы білен дәдәсіге. Ишларымызы көпайып кетті дейміз дедік де. Ишханадамыз, ишханадамыз деп тұрып, асылыда өтчеламыз, қызымам, оғылымам манам сүйімкеді болардық, кечесі білен. Бұ фильмі көрішкеннен кейін, айлы азаларымыз, қайнаны қайнаттан, қайны бойындыларым, амалей көрішкеннен кейін, авалеге жақылары чықты еу, лекен фильмі мұфақиятлі чыққаны,
у фильмда мехнатимиз режиссёры оклаб бера олганимиз. Режиссёры ишончин оклаб бера олганимиздан кўриб, қайнона қайнатам секин-секин кейин шуни боришди, секин-секин қўллаб-қувватлашга ўтишди. Шаҳзодани актриса сифатида танилишида у ижро этган комедик ролларнинг ўрни беқиёс. Ман ўзман бу жанрдан ўзман қўрқаман. Bu komediyaga chaqirilganda men Shahzodani oldida bitta ham qoldirmay protsessda o'sha nimalarda syomka jarayonlarida o'zim turaman. Chunki boshqa drama filmlarda yoki melodrama filmlarida, boshqa filmlarda oldiga bormasam ham, lekin komediyani olganimizda men komediyani tepasida o'zim turib olaman. Xuddi bir chempionni yoki bir boksyorni ringga chiqqanida yonida bir treneri qanaqa yelpib tursa, qulog'iga qanaqa shipshitib tursa, vot xuddi shunaqa shipshitib, xuddi shunaqa trenerda yonida turardim. Chunki bu komediya qiyin-da, bu og'ir janrda, janrlar ichida eng og'ir janr. O'tdi tanqidga uchrab qolish hech gap emas. Komediyada yuzda turib berishingiz kerak-da. 99 bo'lib qolsa ham tanqidga uchraysiz, 101 bo'lib qolsa ham tanqidga uchraysiz. Yuzda turib berishingiz kerak. Bu 18 yoshar qiz, 18 yosh qattan yuzda turib bera olsin. Bu ne, professional bo'lmagan qiz. Birinchi marta bosh qahramonni o'ynayotgan qiz, qattan turib bersin. Rejissyor ustozlik qilib o'rgatib, o'rgatib turgani bilan unga baribir orqa, parda ortida men xuddi bamisol ikkinchi rejissyordek men qo'llab-quvvatlab yordam berib turardim. Gulmira opa farzandlari uchun hayotda yolg'iz ona beradigan nimaiki bo'lsa, ularga oshig'i bilan tortiq etdi. Har qadamda ularni qo'llab-quvvatladi. Beva qolganida hali yosh bo'lsa-da, jigarmandlarini o'ylab qayta oila qurmadi. Farzandlarining har biri erishgan natijalari ortida onaning tinimsiz mashaqqatlari yotadi. Ishonasizmi? Har bitta natijalarda men quvonchim ichimga sig'may, xursandchiligimda farzandlarimga ham bildirmay, mozor boshiga turmush o'rtog'imni tepalariga borib, mozor boshiga borib, men uddaladim deb yig'lardim. Uni farzandlarimga ko'rsatmasdim. Ko'z yoshimni ham, xursandchiligimni, emotsiyamni farzandlarimga ham ko'rsatmaslikka harakat qilardim. Men o'ylayman, bu natijalar orqasida baribir aylanib kelib ota-onalarimizni duosini olganimiz, qaynona-qaynotamni duolarini olganim uchun men bu natijalarga erishib kelyapman deb o'ylayman. Turmush o'rtog'im vafotidan keyin o'zimga kelishim juda ham qiyin bo'ldi. Men turmushga chiqish haqida o'ylashni ham xohlamadim. Turmushga chiqish, o'zimni baxtim haqida o'ylashni xayolimni ham ko'chasiga keltirmadim. Menga asosiysi bolalarimni, farzandlarimni baxti, kamoli, kelajagi, ularni karyerasi muhim edi. Men o'zimni oldimga ularni oyoqqa qo'yib, ularni jamiyatga kuchli kadr qilib yetkazish men oliy maqsadim bo'lgan. Turmush qurishgandan keyin baribir o'zgarar ekan-da farzandlarni. Ancha fikri, dunyo qarashi, baribir gap so'zlari ham ancha o'zgarar ekan. Men hamma biznesimni ham, hamma ishlarimni ham, karyeramni qizim turmushga chiqqandan keyin qizimga topshirdim. O'g'lim davlat ishida boshqa kasb yo'lidan ketyapti. Hozirgi kunga kelib, bu bolalarimni muvaffaqiyati, ishi ularni natijasi bilan men hozir o'zimni juda ham baxtli his qilib kelyapman. Gulmira 80 yoshli qaynonasi uchun avvalo kelin, keyin esa o'zi ham qaynona. Xo'sh, qahramonimiz bu vazifani qanday uddalayotgan ekan? Qaynona kelin turpog'i bir yerdan deb bekor aytishmas ekan-da. Kelinim bilan biz har tomonlama bir xil bo'lib chiqdik. Kelinim bilan suhbatim har bitta suhbatlashganda soatlab suhbatlashishimiz, har fikrlashishimiz, fikr almashinishimiz, orzu-havaslarimiz, niyatlarimiz, hattoki ishonasizmi? Qo'shiqni ham bir xil qo'shiq eshitishimiz Allohdan bo'lgan mukofoti bo'lsa kerak. Biz kelinim bilan bir xil fikrlaymiz, bir xil reja tuzamiz. Bir xil gapiramiz har bitta gapni ham. Gaplarimiz ham bir xil chiqadi-da. Aytaman, Xudoga shukr deyman. Xudoga shukr. Hammani ham
келинди билан мошкуручи очилсин илоҳим дейман. Ниятим шу, ҳар битта қайнона келинларни мошкуручи очилсин. Фақат ун учун уларни ўзларига ҳам боғлақ. Қайноналар ҳа деб негативни ўйлашни бас қилсин. Қайноналар ҳеч қачон шошилмаслиги керак. Ёш келажак авлодга, ёш уйинга келган келинларга сани уйинга мослаш кунга қадар вақт бериш керак. Қўллаб-қувватлаш керак. Йўл юруви ўрганиш керак. Асосийси келинлар қайнонага бўлган маъмутга кўнгли совмасин. Кўп нарсага кўз юмсанглар, уни меҳри оширади. Ёнингда турадиган, туриб берадиган келин эмас, балки дўстинг бўлиб шаклланиб қолади бир кун келиб. Сан ўзингни фарзандинг бўлиб киришиб кетади охир шу оилага у. Чунки вақти келганда сан қўллаб-қувватладингми? Бир кун оласан жавобини ундан ҳам. Қаҳрамонимиз ҳаётда кечирувчанми? Ҳозир шу ҳақда сўраймиз. Табиатдан сал арасчиро инсонман-да, кечиришим қийинроқ мана. Ҳаттоки вақти келиб турмуш ўртоғимнинг хиёнатини ҳам кечира олмаганман. Турмуш ўртоғимни жуда ҳам қаттиқ жазолаганман. Турмуш ўртоғим тугур, агар фарзандларим хиёнат қилса ҳам кечира олмас эканман. Мен шунақа аёл эканман. Кечиришим жуда қийин экан. Оналар кечириб кетурар экан деб, улар хоҳлаган ишини қилаверар экан-да. Чегарани билмас экан. Такобирлашиб борар экан. Ман, фақат маники бўлиш керак, мани айтганим бўлиш керак деган хулосага келиб қолар экан. Йўқ. Оналар фарзанд олдига чегарани вақтида қўйиш керак. Вақтида қўя олмадими? Баъзи бир кун келиб қўйиш керак. Фарзандлар хато қилаверар экан, сен кетидан тозалаверар экансан. Фарзандларинг йиқилаверар экан, сен турғизиб қўяверар экансан. Фарзандлар ҳам ўйлайди, оналар темир хотин деб ўйлайди. Йўқ, оналар ҳам чарчиди. Оналар ҳам йиғлайди. Фарзандларига кўрсатмасдан йиғлайди. Оналар парда ортида йиғлайди. Turmush o'rtog'imni tepasiga borib mozor boshida yig'laganman. Ko'nglim yarimligini his qilaman. Ko'nglim yarimligini his qilganimda yig'lab chiqarib olaman. O'shanda yengil tortaman. Өтірген айолдық еттіма, нама сізі қол езден кеген бұсы үшін арсаны, үшін маниші дәрежеде бұсы ем қып түрен, үмітіп қоймайын. Айол бітті осы, мысалан, бір нәрсе керіші, бізді жәмеді жүлем қиын. Қолдауан болген, ипотека қарзан бар. Бір механик оғыл тамырлай өткенде машинан, машина шында шып кетті де, тегіде тұруды халеге ұсты. Өші яныда тұрген онасы машинан ұшылап қалды. Тасауыр қылайшын, үш тұрлады, машина болады. Бұл 2-3 тұрнады ұл машина. Үлімсіз қызлар, хұнарсыз қызлар, хайатта қиналыш епті. Қысыны бері барып, құтылмай епті ота онасы бар бір. Бұттың ұмыр ұны, халеге, болаларыны ем кейін бақы бүріш керек. Халеге, блогерлер чемпионаты болды 2018 елді. Шында кейін, блогерлер чемпионаты деген, ғалабадан кейін, блогер сұфаты деген, жүдем көпчілік таны бошыл.